Akalar, bugun 2026-yil 19-avgust, kungi chorshanba kuni Qo'qon moshina bozoriga yetib keldik. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, hozir o'zida kommentga yozamiz, do'stlar. Va kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, chunki kuniga 50 ta, 60 ta video chiqaramiz va arzon mashinalar birinchilardan bo'lib sizga chiqib kelishi uchun obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Давай, gazni bosamiz. To qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Uch ikkiga so'm. Yil nechi? 9. Zo'r narx, buyursin. Akalar, 3200 ga baraka bo'libdi 2009. Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi, sir bo'lmasa? Assalomu alaykum. 5,5. Yil nechi? 25. 24. Zo'r narx, buyursin, 5500 ga. Sotamizmi, sotildimi? Assalomu alaykum. Ayting, aka, ma'lumot, sotib yuboramiz. Xo'p, yili 12, 3200 deyapmiz. Taqalganini ayting, xalq maza 3000. qilsin. 3000, nomeringizni ayting, aka. 91 002 33 32. Краска nechi foiz, aka? 30% dedi. 30 35%. Gap yo'q, aka. Bozoringiz bersin. Aka, sotamizmi? Qancha, aka, sir bo'lmasa? Assalomu alaykum. 62 ga sotdik. Yil nechi, aka? 20. Akalar, 2020, 6200 ga baraka bo'libdi mexanika. Assalomu alaykum, charcha. Bek, Aka, assalomu alaykum. 2020. Aha. Пятно chasi bor. 186 ming yurgan. 186 ming yurgan. GMPM chiqaveradi. Taqalgani oxirini ayting, aka, narxi. Yo'q, akamga sotdik. E? Qancha? 6 ming. Zo'r narxga olibsiz, aka. Spark pulga olibsiz lekin. Buyursin. Sotamizmi buni? Assalomu alaykum. Sotamiz, aka. Ma'lumotni aytib keting, aka. Assalomu alaykum. 2017, xo'p, 130 ming пробег da, kalta, oldi basharasi краска si bor. Mashinani 4300 dan o'tib beramiz. Nomeringiz? 99lik. Aha. 929 03 03. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum, charcha. Yaxshimisiz, charchamayapmiz. Ayting, aka, aka, assalomu alaykum, charcha. Ayting, aka. Aha. Краска 2000 ga holati. bermadik. Краска lari bor. Nomeringizni Suyagi ayting. butun. 93'lü 985 97 97. 2000 ustiga dumalasa berib yuborasizlar. Albatta. Gap yo'q, akajon. Bozoringiz bersin. Akalar, 2000 ustiga dumalasa berib yuborishadi. Assalomu alaykum, charchamayapsiz, yaxshimisiz? 2003 yil, aka. Aha. 280 ming yurdi. Salonlari pokiza holatda, chiroyli holatda. Taqalgani oxiri qanchaga beramiz, aka? 1800, aka. Стеклоподъёмник lar bor ekan. Ha, bor. Nomeringizni ayting. 99lik 587 54 55. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Sotib yuboramiz ma'lumotni. Yil nechi? 9. Aka, yili 9. Краска holat qanaqa? Краска 15%. Taqalgani qanchaga beramiz? Taqalgani 2800. Nomeringizni ayting. 93lik. 93lik 042 042 26 36. 26 36. Aka, gap yo'q, bozoringiz bersin. Ayting, aka, zo'r narx ayting, xalq maza qilsin, aka. Aka, Ko'rdim, aka, mashinangizni kamida, aka, 1,5 ming tiqqansiz. Kamida, aka, bilinyapti, aka. Salonni Salonni tushib beramiz, aka. Yil nechi? 2025. Gap yo'q. 23 ming пробег. Nomeringizni ayting, aka. 95lik 277 55 44. Gap yo'q, akajon. Akalar, ulgurib qolinglar, sarflangan demas. Sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamayapsiz, aka? Assalomu alaykum. Ma'lumotni ayting. 2013, краска 1,20% bor. 204 ming yurgan. 204 Taqalgani ming. qanchaga beramiz oxiri? Taqalgan 36. Nomeringizni ayting. 90lik 847 90 70. Bozoringiz bersin. Akalar, 3600 ga ulgurib qolamiz. Sizmi? Aytyapmiz, aka. Ayting, aka, ma'lumotni. 2022, 113 ming yurgan, toza, aka. Taqalganini ayting, xalq bittada olib ketsin, aka. Taqalgani, aka, 4,5 ming qo'shsa beramiz. Gap, nomeringizni ayting. 90lik 631 28 07. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 4500 ga qo'ysanglar olinglar. Sotildimi, sotamizmi? Ayting, aka, ma'lumotni. Assalomu alaykum. Charchamaysiz. 26-yil, yili 4400 kilometr yurgan, hamma yog'i bor. Taqalgani qanchaga beramiz? 8,5 o'tib beramiz. Nomeringizni ayting. 94lik 984 28 84. Gap yo'q, aka. Aka, assalomu alaykum. Ayting, aka, sotib yuboramiz, aka. Bo'ldi. Yili? 2004. Aha. Oldi arqa butun. 30-20% bormi? 30% краска si bor. Taqalgani oxiri qanchaga beramiz? 2200 dollarga berib yuboramiz. Motor ходовой umuman rasot. Taniq. Nomeringizni ayting. 90 307 57 51. 94lik 307 57 51. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotildimi bu? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? 72,5. Yili nechi? 26. Zo'r narx. Buyursin, kim olgan bo'lsa ham, aka. Tog'a, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Qancha, sir bo'lmasa? 2400 ga sotdik, 2008. Zo'r narx. Kim olgan bo'lsa ham buyursin. Gap yo'q. Aka, sotildimi, sotamizmi? Ayting, aka, ma'lumotni. Aka, assalomu 12-yil. Aka, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? 3200 dan tushib beradi. Краска holat qanaqa? Tomdan pastida bor. Bor. Nomeringizni ayting. 91lik 687 18 19. Gap yo'q. Akalar, 290 ming yurgan. Aka, sotamizmi buni? Ayting, aka, ma'lumotini. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xo'p, 2006-yil Damazlar bu. Samosval og'iradi. Aha. 3700 qilib beramiz. Nomeringizni ayting. 99lik 371 16 61. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, qanchaga sotildi bu? Oldik aka. Olindimi aka? Qancha aka? Assalomu alaykum. 3600 ga oldik. Yil nechi? 16 toza aka. Zo'r narx aka, buyursin. Gap yo'q akalar. Assalomu Sotilmadi aka. Ayting, sotaveramiz aka ma'lumotni. 2020-yil kraska toza 245 ming yurgan, motor korobka zo'r, gen chiqadi. Taqalgani, shunaqa Taqalgani narxga bittada olib ketsin. 4,5 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 90 90 91lik 685 62 63. Gap yo'q, gap yo'q akalar. Qutulishga ulgurib qolinglar. Akalar, 11500 ga 2022-yilda ishlab chiqarilgan qora bayir bugungi obzorimizda. Mashinamizda 2 dona petnochasi bor ekan. Любой sizlarga ko'rsatib tekshirtirib olasizlar do'stlar. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi 72 ming, lekin salon holati juda ham chiroyli holat, ya'ni pokiza minilgan. Kovriklar tashlab qo'yilgan. Magnitofon, kolonka hamma yog'i joyida, avtomat korobka bu, lukli pozitsiya bilasizlar. 2022-yilda eng qo'li. Mashinamizning metanlarigacha bor. Motor, ходовой, korobka texnik umuman rasoti yo'q, ha? Oladi, minadi. Egalar nomerlarini akalar ekranda qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilishga shoshilamiz. 11500 dan ozgina sunnatiga o'tib beriladi. Ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum, charchamayapsiz aka? Ayting aka ma'lumotni. 2008-yil. Puli 8000, 7000 ga bermadik. Nomeringizni ayting. 93lik 258 50 49. Gap yo'q akajon. Qanchaga sotildi? Assalomu alaykum, charchamayapsiz? Olindi. Qanchaga olindi? 52 ga. 52 yil nechi? 22. Zo'r narx aka, buyursin. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotildi ukaxon. Qancha sir bo'lmasa aka? 8100. Yil nechi? 18. 18 avtomat 8000. Avtomat. Akalar, Cobalt pulga sotilibdi akajon. Gap yo'q. 5,5 ga bermadik. Ayting aka ma'lumotni. Yil nechi? Yili 24. Aha. 5,5 ustiga dumalasa berasiz. 5,5 ustiga dumalasa. Nomeringizni ayting. 93lik 570 53 23. Gap yo'q akajon, bozoringiz bersin. 2009. Ayting. 91lik 153 57 65. 2007 yili? 9 9. 2009 2700 da. Gap yo'q aka. Akajon, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Qancha aka sir? 6000. 6000 yil nechi? 19. 19 avtomat 6000 ga sotilibdi aka. E, mexanika ekan akalar, adashib ketdi. Ma'lumotni ayting. 2010-yil. Aha. Hop, 350 ming yurgan, kraskamiz 25%. Taqalgani qancha beramiz? 5200. Nomeringiz? 91lik 153 50 05. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Ayting aka ma'lumotni. Yili 11. Aha. Probegi 251 ming. Taqalgani qancha beramiz? Motor korobka toza. 4 atrofida berib yuboramiz. Nomeringizni ayting. 97lik 545 00 81. Kodini nechi dedingiz? 97lik. Gap yo'q akajon. Assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi? Sotamiz. Ma'lumotni aytib keting. 23 76 ming yurgan. LTZ pozitsiya. LTZ. Oxiri taqalgani xalq uchun maza qilib minish uchun qancha beramiz? 13300 ga. Nomeringizni ayting. 91lik 144 02 50. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Charcham. Sotildimi, sotamizmi buni? Oldik, oldik. Qancha sir bo'lmasa? 6400 ga Yil? 25 toza, hamma narsasi bor, shumka bo'lgan, gaz, bas. Zo'r, buyursin. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Ko'ryapsiz aka. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qancha olyapsiz sir bo'lmasa aka? 4000 aka, 800 qilishyapti aka, bitta minib ko'ring. Yil nechi? 22 toza 113. Zo'r narx, bu narxga lekin стоящий aka. Ha, aka, lekin bu narxga lekin стоящий. Assalomu alaykum, charchamayapsiz aka? 20-yil. Avtomat korobka 345 ming yurgan, kraska holati qanaqa? Bitta petno bor. Oxiri taqalgani qancha beramiz? 7200. Nomeringizni ayting. 91lik 903 02 02. Gap yo'q akajon, bozoringiz bersin. Aka, baraka bo'ldimi bu? Ayting ma'lumotni, sotib yuboraman. Assalomu alaykum, charchamayapsiz? 13 yili. Aha. 285 ming yurgan. Kraska holati? Kraska ikkita detalda, kapotda petno. Taqalgani oxiri qancha beramiz xalq uchun? 6000 gacha o'tib beramiz. Nomeringizni ayting. 95lik 077 06 57. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotildimi bu? Assalomu alaykum, charchamayapsiz? Aka, salom. Qancha sir bo'lmasa? 6350. Yil nechi? 18. Zo'r narx, buyursin. Tozami aka? Gap yo'q aka, buyursin. Aka, to'xtang aka, sotildimi, sotamiz? Assalomu alaykum. Oldik aka. Qancha aka sir bo'lmasa? 3800. Yil nechi? 2021 ga 22. Relsdan pastda kraskasi. Gap yo'q aka, tekinga olibsiz почти aka. Buyursin. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi? Yo'q, sotamiz. Ayting aka ma'lumotni. 2024 69 ming yurgan. 6-pozitsiya bu. Ha. Xalq uchun mazza qilib minishi uchun oxiri taqalganini ayting. 12200. Nomeringizni ayting aka. 291 90lik 20 20. Gap yo'q akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum akajon. Yasasiz. Baraka bo'ldimi yo sotamizmi? Sotildi bu. Qancha esir bo'lmasa? 23 57 ming yurgan. 54 ming yurgan. 10200 ga. Zo'r narx. Buyursin. Gap yo'q. Aka qanchaga sotildi? Assalomu alaykum. 2300 ga aka. Yil nechi? 2008. 201 ming yurgan. Zo'r lekin aka. Akalar 2300 ga 2008 sotilibdi kraska tozasidan. Sotildimi? Assalomu alaykum. 15 qancha baraka bo'ldi? 3552. Zo'r narx buyursin akalar. 3552 2015 baraka bo'libdi. Aka sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Charchamasmi? Sotamizmi? Sotamiz. Ma'lumot ayting aka. 2007. Kraska holati 10% kraskasi bor. Xalq uchun mazza qilib minish uchun qancha beramiz? Oxirgi taqalganini ayting aka. Agarcha balandroq narx 3 dancha o'tib beramiz ozgina. Nomeringizni ayting. 94lik 534 1199. Gap yo'q akajon, bozoringiz bersin. Akalar 16200 dollarga Tracker fulldan minaman deganmidingiz? Mana именно siz uchun 2024-yilda ishlab chiqarilgan Redline'dan topib qo'ydim. Buni tonirovka ruxsati bor, ha? Tonirovka ruxsati bor. Salon holati matviy holatda. Bosib o'tgan masofasi 88 ming ku, lekin salon holati 40 ming probegni berib turibdi. 4 ta yaxshi archa balonlardan qo'yib qo'yishibdi egalari. Ya'ni olgan odam mazza qilib minishi uchun va sizlar uchun yana bitta komfortni egalari xohlashgan. Ya'ni qiynalib benzin qidirib yurmaysizlar. Sizlar uchun 10 millionga propanlargacha qo'yib qo'yishgan. Olasiz, tolka minasiz gazni bosib. Bu mashinamiz egalari tomonidan 16200 so'ralyapti. Egalar nomerlarini ekranda qoldirdik. Hoziroq shoshilib baraka qilamiz do'stlar. Ulgurib qolamiz Redline'ga. Akalar 16000 dollarga sizlar uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan 1.5 turbina, ya'ni Malibu topib qo'ydim. 12 puliga ozgina qo'shasiz, tayyor Malibuli bo'lasiz aka. Mashinamiz 150 ming masofani bosib o'tgan, salon holati juda ham chiroyli holatda. Qimmat nakitkalar tashlab qo'yilgan, panoramalari bir tekisda ishlab turibdi. Olasiz, minasiz, бесключевой dostuplari bor do'stlar. Premier diska balonlar qo'yilgan. Mashinamizni oshiqcha rasoti yo'q. Kraska holatiga kelsak, 2 dona eshigida bor ekan, ichiga o'tmagan ekan. Любой ustalarga ko'rsatib tekshirtirib olasizlar. Aytib o'tganimdek, mashinamizni 16 ming so'rashyapti. Ozgina sunnatiga o'tib berishadi do'stlar. Hoziroq baraka qilishga shoshilamiz. Egalar nomerlarini ekranda qoldirdik. Shoshilamiz, bunaqa Malibular bunaqa narxda hozirgi paytda topish juda qiyin, ulgurib qolamiz. Akalar 17900 ga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Malibumiz bugungi obzorimizda. Ya'ni mashinamizning kraskalari absolyutniy top-toza, yurib o'tgan masofasi ham atga 91 ming. Tonirovka ruxsati bor. Mashinamizni polniy alkantara qilib qo'yishgan, torpeda, обшивка, tomlari. Ya'ni do'stlar, mana lyuklari bir tekisda ishlab turibdi. Oshiqcha rasxoti yo'q, olasiz, minasiz. Qimmat nakitkalardan tashlab qo'yilgan. Mashinamizga просто tay mehrni tiqib yuborishgan ekan. Premier diska balonlar taqilgan. Kraska kalinkada bor, ha? Karnizda. Akalar, kraskasi karnizda bor ekan. Qimmat propanlar qo'yib qo'yishgan. Oldi orqalab premier qilingan, bitta oldi fara qolgan ekan. Aytib o'tganimdek, bu mashinamiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan 1.5 turbina bo'ladi. 17900 ustida ozgina savdosi bor. Egalar nomerlarini ekranda qoldirib, bemalol telefon qilib, baraka qilishga shoshilamiz. Bunaqa Malibu, bunaqa sarflangan sostoyaniyasini topish hozirgi paytda juda ham qiyin. Ulgurib qolinglar. Qancha baraka bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 14 bo'ldi. 14? Yil nechi? 26. Akalar 2026 14 mingga baraka bo'libdi. Aka qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? 2020 130 ming yurgan, 4650 ga oldik. Zo'r. Kraskasi toza. Zo'r. Polniy tayyor, ha? Tayyor mashina, minishga tayyor. Gap yo'q, zo'r buyursin. Aka assalomu alaykum. Sotamizmi aka? Ma'lumotini aytib keting aka. 2019 133 ming yurgan. 4-pozitsiya avtomatka. Avtomatka. Kraska holati toza, orqasida ozgina niyatina qilingan joyi bor. Oxiri taqalgani xalq uchun qancha beramiz aka? 7900 ga beramiz. 7300? 900 ga. 7900 ga nomeringizni ayting. 70lik 121 0705. Qachon bozoringiz bersin. Sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni ayting aka. 23. 71 ming yurgan. Kraska holati top toza. Qancha beramiz taqalgani oxiri? 11900. Nomeringizni ayting aka. 91lik 153 5005. Akajon bozoringiz bersin. Sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni ayting. Eng arzoni, eng shunaqa arzoni. narx aytingki, bozorda bo'lmasin aka. $800. Nomeringizni ayting. 91lik. 004 15 83. Yil nechi? 96. Gap yo'q akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 800 dollarga skuter puliga ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum. Sotildimi bu aka? Sotildi. Qancha sir bo'lmasa ma'lumotni aytib. 9400 bo'ldi. Yil nechi buni? 21. 21? Gap yo'q, zo'r narx aka, buyursin. Akalar, 21 mexanika 9400 ga baraka bo'libdi. Aka, qanchaga baraka bo'ldi? Aytib keting. Assalomu alaykum, charchang. Assalomu. 2019, 4100. Zo'r narx aka, buyursin.